Nodir ko'ting deyapti, блядь, kameraga noto'g'ri tushyapti. Nodir. Shavkat maktab vaqtida ham bir qo'yardi. Maktab ketayotganda darsga. Sen o'z kulishingni isbotlab qo'yapsan o'zingni. Shunday bo'lganmi, Shavkat? Yo'q, deb turaver. Bo'lgan bo'lsa ham. Shavkat shundaymi? Bu tabiat qonuni Shavkat, uyalmaydi. Xatom bormi? Ilm berib puldan bo'lib ketaveradi. Reja yo'q. Asl sodiq xotin o'zi qo'li bo'la odamni. Akram. Aytaydi, bir kun chap qo'l, bir kun o'ng qo'l deb. Kim menmi? Shunga shu kungacha amal qilib keldingmi? Sen aytganga aytdim men. Yo'q, shu kungacha meni gapimni olib keldingmi? Nimaga? Bitta qo'lda urib berdingmi? Bitta futbol salang emasmi? Ya. Ro'zami, ro'za emasmi qilgan ishingni so'rayman dalbayib. Bir pachka gugurt, bir pachka Paketda olmama. Anavi bumaga. Maktabda 5-6 ta bir yarim xilta kitob bor. Ikkita ko'za bor, pishiradi. Qarab qapilib-ku. Ko'za kim? Meniki.